Rossiyada yurgan musofirlarimizga ajoyib xabar. Sizga ma'lumki, O'zbekistonda Rossiyaga nisbatan internet trafiklari anchayin qimmat. Endilikda siz Rossiyadan turib O'zbekistondagi yaqinlaringizga nafaqat pul, balki megabayt yuborish imkoniyatiga ham egasiz. Buning uchun siz Play Marketdan UzMega ilovasini yuklab oling va O'zbekistonning 3 ta mobil kompaniyasiga megabayt yuboring. Ilova manzili video opisaniyasida. O'zbekistonda valyuta kursi yana o'zgardi. Assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. O'zbekiston Respublikasi Markaziy banki xorijiy valyutalarni o'zbek so'miga nisbatan 13 may kuni amalda bo'ladigan qiymatini belgiladi. Unga ko'ra dollarning rasmiy kursi 32 so'mga arzonlab 11433 so'mni tashkil qildi. Bundan ko'rinadiki, 100 AQSh dollari 1,143,303 so'mga teng bo'ldi. Yevro kursi 54 so'mga arzonlab 12,474 so'm etib belgilandi. Unga ko'ra 100 yevro 1,247,458 so'mni tashkil etmoqda. Bir necha kunlik ko'tarilishdan so'ng Rossiya rubli kursi pasaydi. Xususan 1 rubl 3 so'mga arzonlab 148 so'mni tashkil qildi. Bundan ko'rinadiki, 1000 Rossiya rubli 148,270 so'mga teng bo'ldi. Eslatib o'tamiz, hurmatli kuzatuvchilar, ushbu belgilangan valyuta kursi Markaziy bank tomonidan belgilangan bo'lib, sizning Rossiyadan O'zbekistonga dollar hamda rubl jo'natish kurslaringizdan va tijorat banklaridagi dollar hamda rubl ayirboshlash kurslaridan farq qiladi. Shuning uchun izoh yozayotganda e'tiborli bo'lishingizni so'rab qolamiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.